Bizde xonadon egalarini xursandchiliklariga hamroh bo'lish maqsadida tashrif buyurgan onajonlar, yaqinlar, qarindoshlar, jigar go'shalar, qadrbaland qadrdonlar, barchalaringa to'y sohib sohibalar nomlaridan xush kelibsizlar deymiz. Bugun yaxshi insonlarning taklifiga binoan Farg'onalik xushovoz xonanda O'zbek konsert birlashmasining yakkaxon xonandasi Elyorbek Temirov sizlar uchun kuylaydi. Tinglab bahraman bo'lamiz. Barchaga yaxshi kayfiyat, yoqimli tanovullar tilaymiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Kelgan barcha mehmonlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Oshnolar ko'p, shuhrat shon. Tashnalar ko'p, yolg'iz shon. Oh,
Oh,
Thank you.